22. Do'stlar, Coco moshina bozoridan keyingi ko'rsatilgan moshinamiz 22-yil ishlab chiqarilgan Cobalt moshinasi. 4-chi paysi avtomat makabi? Avtomat. 4-chi paysi avtomat korobka. Abezlari boridanmi? Bor. Abezi bor. 22-chi yillari abez muammo bo'lgan bu moshinalarda. Hop, Largo o'sha yumshoq archa balon qo'yilgan. Reklamalari ketyapti bu balonlarda ham hozir. Hop, salonlarni ko'rib baho berasizlar. 72.935 km'ga Android monitor qo'yilgan, rullariga o'sha cruise control multimedia sistemalari ustanovka qilingan. Ejektor propan. Ha, ejektor propan, 4-chi pokoleniya. 4-chi pokoleniya. Buni kraskalari qanaqa aka? Kraskasi kapotida bor, qanotida bor, orqa eshigida pitnosi bor. Kapotida, qanotida, orqa eshigida pitnosi bor. Motor hadova korobka xarajati yo'qmi aka? Narxi necha pul buni? 11600 dollar. 11600 so'm. Tayyor kreditli 4200 ga beriladi. Krediti bilan 2940 mingdan oylik to'lovi. Necha yil to'laydi? 5 yil. 5 yil. Telefon raqami bering, to'liq ma'lumot uchun. 90 kodi. 166 1001. 90 kodi bilan 166 1001 raqamiga telefon qilib, egalaridan to'liq ma'lumotini olsalaringiz bo'ladi. Xo'p, kredit shartlari, oylik to'lovi, to'liq ma'lumotni egalaridan olasizlar. Podpiska bosib, klass bosib qo'yasiz. Mana videolarga like bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Do'stlar, navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 21 yiligi 40 mingdan oshiravergan Cobalt avtomat korobka. Shuni ko'rib chiqamiz. Bu tosh tekkan ekan. Xo'p, mashina metan gaz bilan jihozlangan, konditsioneri bor, abezi bor. Aka, rasul xarajat yo'q mashinada 41 ming yurgan deyapsiz, a? Kraskasi. Kraskasi yo'q. Top toza. O'sha qano ko'rganingiz. Bu tosh tekkan kapoda. Boshqa joyi toza. Narxi necha pul bo'ladi? 12 ming kam bor. 12 ming aytilishi kelishiladigan joyi bor. Telefon raqamingizni bering. 0.5. O'zingizni aytib yuboring. $231.90. 231.18.07. Hop, balonlari o'zining radnoy balonida. Salon 41784 km yurgan avtomat kovo. Kraskasini toza deyishdi. Bitta tosh tekkan joyi bor xolos. U bu ham unaqa aytishga ham arzimaydi, lekin aytib qo'yapmiz biz. Metan gaz tayyor. 12 mingdan telefon qilsa o'tib beriladi. Narxlari nomerlarini aytib o'tdik, ma'qul kelsa biz aloqa chiqarasizlar. Xo'p, navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Cobalt 19-yil ishlab chiqarilgan mexanika korobka, 2-chi pozitsiya. Xo'p, mashinada abezi, konditsioneri, metan gazi hammasi joy-joyida ko'rib turganingizdek. Probeg qancha bo'ldi aka buni? 116. 116 ming yurgan mashina. Xo'p, balonlari yaxshi holatda. Hozir salonlarni ham ko'rib o'tamiz. 2-chi pozitsiya mexanika korobka 116 ming probegda. Kraskani qanaqa desak aka? Toza. 19 kraska toza. Kamchilik yo'q deyapsiz. Narxini necha pul deymiz endi buni? 10 mingga beriladi. 10 mingga beriladi. Nomeringizni ayting. 99 99 923 923 4671. 4671 ga telefon qilib, o'zingizdan to'liq ma'lumot olishadi. Savdingiz bo'lsin. Xo'p, keyingi mashinamiz 23-yil ishlab chiqarilgan Cobalt mashinasi. Xo'p, yumshoq balonlar qo'yilgan, metan gaz qo'yilgan. Abes konditsioneri ham yo'qi bor. Yurgani qancha bo'ldi? 23. 27. Qancha? 27 ming. 27 ming yurgan. Xo'p, 27 ming yurgan 23-yilgi mashina. Balon, gaz, kraska toza. Toza. Salonlar avtomat korobka. Chexol polik, shunga o'xshagan qilinish kerak bo'lgan narsalari qilingan. Narxini necha pul desa endi buni? 12800 dan o't beriladigan, kelishtiriladigan joyi bor. Telefon raqamingizni 99 923 923 4671 4671 ga telefon qilib, egalaridan bemalol to'liq ma'lumotni ola olasizlar. Xo'p, navbatdagi ko'rsatayotgan mashinamiz 21-yilligi mexanika Cobalt 2-chi pozitsiya. 18 ming probeg ekan bosh mashina. Gaz qo'yilmayapti. Konditsioner abezi joyida, 18 ming probegda 21 yil ishlab chiqarilgan yumshoq balon qo'yilgan mashinaga. Salonda faqat linoleum turibdi, qolgan hamma yo'q radnoy. 16800 ekan, 16800 km yurgan 2-chi pozitsiya Cobalt. Aka, hamma yo'g'i
Radnoy ekan pashti. Kraska toza. Yo, ano, qo'shimcha jihozlar ham yo'q ekan. Gaz pas qo'ymayapsiz. Faqat balon qo'yib qo'yibsiz xolos. Qo'lik bilan. Yo, balon ham o'zi radnoy ekan. Narxini qoraytirib qo'ygan ekan biz, yangi balon deb o'ylayapmiz. Buni narxi necha pul deysiz? Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi aka? Charchamayapsizmi? 11700. 11700 kami bor kelishiladi. Xo'p. Telefon raqam bering, bog'lanishu. 97. 97lik. 814. 814. 0200. Bozor necha pul so'rayapti? Telefon qila olasizlar. Assalomu alaykum, hoj aka. Charchamayapsizmi? Bitta bizam ko'zimiz ko'rib qo'yaveradi. Bo'ldi, bo'ldi mana. Tog'a hoj akalarim, akalarimiz, obunachilar aka. Nima qildingiz buni keyin? Necha pul beryapsiz aka? Yo, biz endi keldik, ko'ryapsiz. Demak, narxlar, nomerlarni aytib o'tdik. Qiziquvchilar bo'lsa agar, bemalol telefon qilib bog'lana olasizlar. Navbatda ko'rsatayotgan mashinamiz 13-14 Cobalt 285 ming probeglik mashina. Shuni ham ko'ramiz endi. Hoppa. Abez abezi, konditsioneri, metan gazi ham yo'q. Joyida. Xo'p. Balonlari yangi emas, unaqa. 285 ming km haydalgan. 77. Ikkinchi pozitsiya. Men uni nima qilmayman. Sizni topa olaman. Qayerdansizki? Siz pulsiz emas, ular kelib tursan edimi? Bizga uch ko'pdi. Narxi necha o'zyapsiz? 8300 so'rayapman, kami bor. 8300 kami bor. Kraskalarichi? Kraska bitta petnosi bor, mana eshigida. Eshitadi petno. Qo'yim joy toza. Qo'ygan joy toza ekan, berxa joy. Balonlar yangi, metani bor. Bozor necha pul so'rayapti? Xo'li bor. Bozor. Bozor 77 qilyapti. 77 deb bermayapsiz. Qo'shsa berasiz. Qo'shsa beraman. Nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 304. 304. 27. 27. 70. 72. Savdingizni bersin. Abes konditsionerlari ham bor. Ko'rsatdik. Demak, kimga qiziq bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lana olasizlar. Cobalt'ni har xilidan chiqardik. Shu Dark Moon'dan chiqarmayapmiz. Mana Dark Moon Blue. Xo'p, 23 24 deyilyapti. Hozir shuni ham ko'rib tanishib chiqamiz. Xo'p, mashina o'zini radnoy balonida tangrovka tortilgan, ruxsati bor deyapti egalari. Xo'p, avtomat korobka 29234 km Android monitor qo'yilgan. Gaz ham bormi aka? Gaz yo'q. Bir qo'l minilgan mashina deyapti egalari. Toza kraskasi ham. Abezlari ham bor. Abezli konditsioneri bor, ishlaydi. Necha pul so'rayapsiz mashinagiz? 12700. 12700 kami bor. Kelishiladi. Nomeringizni ayting. 50. 50. 073. 073. 33. 33. 30. Telefon qilish orzummi? Savdingizni bersin. Agar oq desanglar, mana oq ravon bor ekan. Eksportni variant bu 2 yevro avtomat. Yili necha buni? 18. Qancha urgansiz? 180 ming. 180 ming, mana kosmetikasi bor ekan. Abezi konditsioneri, bitta namajer bor. To'rtta yumshoq balon. Chexol polik, avtomat korobka, 181 ming km yurgan. Kraska qayerlarida? Kraska toza. Metalik toki ham yo'qmi? Toki shu oldida bor ko'rganingizda. O'sha joyda bor xolos. Qolgan joy toza. 3-chi pakelining gazi bor. Gaz 3-chi pakelining. Stoplari oq stop. Kamchilik yo'qmi? Necha pul so'rayapsiz mashinaga? 10400. 10400 kami bor kelishiladi. Nomeringizni ayting. 50lik. 50lik. 073. 073. 33. 33. 30. 30. Savdingizni bersin. Tavassallar. Fikrlarni kametrga yozib qoldiringlar. Bundan oldin Andijondan, Namangan, Farg'ona ko'rsatgandik. Qaysi bozorda narx arzon ekan? Qo'qon arzonmi, qimmat? Fikrlarni kametrga yozib qoldiringlar. Cobalt'ni har xildan ko'rsatdik. E'tibor bergan bo'lsangiz, oqidan ham, dark buni ham, maloshni ham, mokri ham ko'rsatdik. Navbatdagisi mana qorasi endi. 19-yil ishlab chiqarilgan Cobalt. Xo'p, 4-chi pakelini metan gaz bilan jihozlangan. Abes konditsionerlari joyida. 80 ming yurgan dedingiz buni? 85 ming probegda. Balonlari yaxshi, balon qo'yilgan. Xo'p, chexoli bor, avtomat korobka, 85 920 km yurgan Cobalt qora. 19. Hozir mana shuni narxini bilamiz endi. Orqadan ko'rinishi. Hop. Kraska qayerlarida aka? Kraska 6 kg bor. 6 kg. Kalinkada petno. Narxini necha pul so'rayapsiz?
10500'den şu vereniz. 10500 kamı var gelişilerde. Bazar ne çıkıyor soru yaptı? Bazarla körü yaptı. Nerede? Zaten yapışıp soru yani yok. Numeri zaten. 94'lü. 94'lü. 443. 443. 9855. 9855. Telefon kurşarsın mı? Ha. Sağ ol da izbersin. Dostlar, Kukum Moşta Bozor'dan Lada Vesta sedan körüp aldım. Körülaçı. Burası 8 motor, robot karobka, Hüseyin diske takılgen, arça balon koyulgen. Mavşu şu eşi gide kraskası bordo ile yaptı. Uyağda rekt topkası var, görsatıp koyamız. Aytıp ötülgen de Burası 8 motor, robot karobka, Lada Vesta sedan. Yürgeni kança buldu ki? 159 bin kilometre yürgen moşinanı ake. Karobkası da muamma yok mu? Motor, hadavoy. Gazları bor ekan. Faraları almashtirgan ekan. Faramiz top bu. Yo'q, fara kiyaniga ekan. Kiyaniga deng. Buniki emas ekan. Xo'p, mana shu krilosini burchagida ham bor ekan. Ozgina rektovka qilish kerak, hal qilinmayapti bu. Mat cho'qilib qopti. Xo'p, aka buni narxi necha pul deysiz endi? 9000 ozgina o'tib beriladi. 9000 kami bor. Bozor necha pul beryapti? So'rashyapti. Nomeringiz ayting. 95'li 788 288 2'de 18 2'de 18'e telefon kılıp bağlanan arasla.